19 200 ga sizlarga bitta elektromobil topib qo'ydim, akalar. Bitta ko'rib baho beringlar. Buni qaranglar. Changan brendiga tegishli, oldi mordalarni qaranglar, aka. Nevo Q05 avtomobilimiz hisoblanadi. Eng qizig'i, oldi shinalari tortadi. Chaoyang brendiga tegishli 17 R diskalar bilan jihozlangan. Salonni o'zinglar ko'rib bitta baho beringlar. Videoni oxirigacha ko'ringlar, akalar. Sizlar bop mashina bu. Buni qaranglar. Qora rangda ishlangan, juda ham zo'r. Orqadan qaranglar. Farzandlar uchun juda ham keng qilib, bemalol maza qilib ketsanglar bo'ladi. Eng qizig'i, menga bagaji yoqadi, akalar. Bagajini qaranglar, juda ham kengligini va yana chuqurliklari bor, akalar. Maza qilib, bemalol oilaviy haydasanglar, ushbu avtomobilni duo qilib haydaysizlar, akalar. Buni qaranglar. 19 200 dan bemalol xarid qilishinglar mumkin va boshlang'ich 25% to'lagan holatda ham 1 yildan 5 yilgacha ushbu avtomobillarimizni bank orqali ham xarid qilsanglar bo'ladi. Tezroq pastdagi raqamlarga aloqaga chiqsanglar, ushbu avtomobillarimiz biri sizniki bo'ladi.